16-may sanasiga Giant Red giloslari qisman bitta-ikkita qo'shag'i bo'ladi. Mana aytaylik, mana shu shoxda ko'rinib turibdi. Mana bitta, ikkita, uchta bo'ldi. Qisman qo'shag'i bo'ladi. E'tibor berib ko'ringlar. Olgan hosiliga bitta like bosamiz. Kuzgi mavsum uchun xuddi mana shuni enaboq sifatida kaltaklardan olib ko'paytirib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin va olgan hosiliga agar yoqqan bo'lsa like bosamiz va kommentariyada o'z fikringizni bildirib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Yaqinroqdan ko'rsating. Juda ham ulkan, o'ta ulkan gilos. Valovoyda buni bittasi valovoyda ikkitasi chiqaveradi. Hosiliga baho beramiz. Like bosamiz va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Giloslar pishdi do'stlar.